Rahmidilov! Aka, chaqiryapti seni. San siramaygina o'lgur. Tiling kesiladimi siz desang? Og'zingga noskim tiqaman hozir, bari yuvmayapsan. Erta indin kelin kelsa, uyalib qoladi bir kunlik bo'lib. Hali to'ygacha bir oy bor-ku, ona. Ish qilib o'rganib qolmaginda. Sen ham bilib bilib ishing qilaver, qayni. Patas sochib yoqqa kel. Assalomu alaykum. Rahmaga bor. Qaray, sen chaqiryaptilar. O'chir ovozingni. Ko'chada bir tilik obro'y bormi yo'qmi? Shuni ham yo'q qilding. Basharasini bu zamonda shuni tuzda. O'chir ho'kiz. Aka, ko'chada bir oy kichkinalarni ham sizlatadi-ku. Ko'chada sher, uyda qo'ymi deymanda. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. O'zingcha sen ham uylanibsan-da. Aytdim-a, to'ydan keyin parod qilasan deb. Aka, bozorga ketyapman, pul ber. Ay, tilingga tikon chiqqan siz deb aytdim-ku. Aka, pul ber. Ring. Menga qarang, singli sizni sansiraydimi? Buyuklar o'zi sizlanmaydi. Alisher Navoiy 1441-yilda tug'ilgan deyiladi. Tug'ilganlar deyilmaydi-ku. Amma, menga ovqat suz ber, menga ham suz ber. Ey, sansirama mani. O'zingga hurmat so'ravaman. Suz ber. Qaytar dunyo.